Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan Aziz Us kanali. Hurmatli obunachilar, voda stoykalar, pechkalar uchun turbalarda qanday ishlab chiqariladi va mana shunday stanoklar kimga kerak bo'lsa, dastavka qilib beriladi, behojalat optim joydan birinchi qo'l sotib olishlar mumkin. Men hozir bir qator voda stoykalarda qanday chiqarilishini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bitta, ikkita, uchta. Uchta stanokda уже turbalarimiz tayyor bo'lib chiqib ketadi. Undan yoqda esa chinachoqlarni tayyorlanadi. Qisqasi bir qator hammasini ustagamiz endi hozir birinchi bosqichdan boshlab oxirigacha qanday tayyorlanishini ko'rsatadi. Endi qo'l bola qilingan cho'ntak bob narxiga mos. Xolosalang bundan katta, xolosalang yanada professionallar qilib yuboradi ekan. Birinchi bosqichdan mana hozir chiqay deb qoldi. List qalin nimali yuqpali qiziq yo'q aka buni? Yo'q. Chiqaraveradi bu stanok. Endi qaysinga o'tiladi? Bunga o'tiladi. Oyoq deziladi ekan. İşliydi aka bu. 220 ishlaydi. Shu narsalari bilan sotiladi komplekt. Sotib olingan odam bunaqa narsa hech narsa qo'ymaydi. Tayyor holatda boradi-da. Endi bu tirsagimiz chiqarib ko'rsatamiz. Ha, maydasa tirsak. Maydasa. Tirsak ham xuddi shu shaklda bo'ladi, bu kishi. Çıkarıp alalım ekan da. Ha, bu bunu sudan tırsak çıkartmış. Şanı bilmiyorum. Tırsak çıkarılır dedim da. Ha, tırsak çıkarılır. Xolosa 45, xolosa 90 bukilaveradi ekanda va aka. Xolosa o'zimizga mana. Umuman qirgan nima joylari yo'q. Shilingan, shilinib yetilmaydi ekan, chotga chiqmaydi. Assalom. Agar mobodo borib qolsa, agar ishlamasa, buzilib qolsa, biz yonimizga yo'l kira qilib borib tuzatib beriladi, ha? Ko'rib beraveramiz. Bo'ldi. 220 ga, xolosa 360 ga. Xolosa 380 ga. 380. 220 ga. 220. Bolamiz bor mana. Bu ustalarimiz o'zi bilishadi bu. Chokimizni shuni nima qilib beradi ekan. Mini ekan, mini stanok bu. Bular mini o'zlari bilishadi. Yangi boshlamoqchi bo'lganlarga polni razmerlari hamyon o'rgatiladi, ha? Shunaqa, tayyor. Tayyor. Hozir turbani ham chiqardik-a? Ha, u ham. Buni ham qirini to'g'rilab qo'yaveradim. Birini qo'yib, shunaqa qilsa bo'ladi. Bir tomonni. Dastavkalar qana bo'ladi, vohalarga. Kelishamiz. Kelishladim. Tayyor, ha? Xolagan rangdan chiqariladi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta stanok deyilyapti endi. Qo'l bola qilingan, o'zlari tayyorlashgan optim joydan birinchi qo'l. Bemalol telefon qilaverasizlar ekranda telefon nomerlarga. Manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Bordon qishlog'ida, ha? O'zbekiston bo'ylab dastavkasini kelishilgan narxda yetkazib beriladi. Bo'ldi. Telegram va ijtimoiy tarmoqlarda barchasi aktiv. Bemalol screenshot qilib, sizda bunisi bo'lsa, unisini. Yakka-yakka ham sotilaveradimi aka bu?
kelishilgan narxda xudo xolasa chiroyli qilib beriladi. Begizot akamiz. Mana shu yurtdan ko'rdim desa, chegirmasi bor. Xudo xolasa skidka qilib beriladi aka. Sog' bo'ling aka.